Eng so'nggi transfer yangiliklari. Bugun 31 avgust kuni Yevropada yozgi transferlar oynasi yopiladi. Klublar o'zlariga kerakli xaridlarni amalga oshirish uchun 1 sutka vaqtga egalar. Qayd etish kerakki, PSG hujumchisi Kylian Mbappe atrofidagi intrigalar hamon saqlanib turibdi. U Realga o'tadimi yoki Parijliklar safida qoladimi? Bu savolga kun davomida aniqlik kiritiladi. Shuningdek, Real boshqa bir fransuz klubi Rennes safida to'p suruvchi yarim himoyachi Eduardo Camavinga transferini deyarli hal qilib bo'ldi. Futbolchi bugun 31 avgust kuni yangi klub safida tibbiy ko'rikdan o'tadi va transfer rasman e'lon qilinadi. Germaniyada ham transferlar davom etmoqda. Xususan Myunxenning Bavariya klubi Leipzig hujumkor yarim himoyachisi Marcel Zabitserni 10 million euro evaziga xarid qildi. Futbolchi yangi klub safida 18-chi raqamda harakat qiladi. Shartnoma esa 2025 yilga qadar mo'ljallangan. Turinning Juventus klubi o'z tarbiyalanuvchisi Moise Kinni Evertondan qaytarib oldi. Klub italiyalik hujumchini sotib olish sharti bilan 2 yilga ijaraga oldi. Transferning umumiy qiymati 20 million euroni tashkil etadi. Transfer oynasining so'nggi kunida Londonning West Ham klubi Nikola Vlašić transferini e'lon qildi. Xorvatiyalik futbolchi CSKA'dan Angliya klubiga 30 million euro evaziga ko'chib o'tdi. Transfer oynasi Toshkent vaqti bilan 31 avgustdan 1 sentyabrga o'tar kechasi soat 00:00 da yopiladi. Do'stlar, rolik yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang.